مرد اغلالر نامه برخیات کپیتان سنجربیک محمودوف سنجربیک محمودوف 1976 یل 23 یانوارده اندجان تومانده تولگن شهردگی برینچی اومومتال مکتبنی تماملگن اندجان وایتی ایچکی ایشلر باشقارماسی شخصی ترکیب بلن ایشلش خزمتی قاشیدگی اوقوو مرکزده تحصیل آلگچ 1997-1999 yillarda viloyat ichki ishlar boshqarmasining ijtimoiy va moliyaviy bo'limi taftish bo'linmasi taftishchisi, katta taftishchi vazifalarida xizmat qilgan. 1999 yilda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, korrupsiya, reket va terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi 2-chi bo'limi tezkor vakili lavozimiga ishga o'tkazilgan. 2004 yili Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi Jinoyat qidiruv va terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasining korrupsiya, tovlamachilik va reketga qarshi kurashish bo'limi tezkor vakili etib tayinlangan. 2005 yil 12-13 may kunlari Andijon shahrida sodir etilgan terrorchilik harakatlarini bartaraf etish chog'ida halok bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga binoan vafotidan so'ng jasorat medali bilan mukofotlangan. Mard o'g'lonlar nomi Barhayot.